Noxon team sizlar bilan 3 xil strukturani endi birlashtirib ko'rib chiqamiz. Xo'p, 3 xil struktura bor bizda. 3 xil struktura swing, internal, fractal. O'sha 3 ta strukturani bir-biri bilan bog'lashtirib, bir-biri bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, hozirgi holatda bu bizning teoriyamiz. Teoriya orqali qaraymiz. Mana bizda 3 xil struktura swing, internal, noxon. Mana bizda ko'rib turganimizdek, birinchi mana swing struktura boss qilgandan keyin mana orqaga bozor nima qilish kerak? Korreksiya berish kerak. Orqaga korreksiya berayotganda ham bizning swing high и swing low ichida bozor korreksiya obrazniy ko'tariladi va uning ichida ham strukturning maksimum minimumlar razvorot qilishi kuzatiladi. Aynan shularni biz ichki struktura deymiz. Ichkidan keyin уже eng kichkinasi именно разворотный точкalarini noxon struktura deb aytamiz. Bu strukturani rasmi bizda Discord serverda bor. Turibdi. Ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Endi praktikaga o'tadigan bo'lsak, praktikadan grafikka qaraydigan bo'lsak, xo'p, qaranglar. Tashqi diapazon o'zini hozir swing strukturani aniqlaymiz. Undan keyin o'zi ko'rinadi. 4 soatlik swing struktura minimum buzib o'tdi. Bu bizning minimum. Bu bizning minimum va bu yerdagi va bizning avtomatik tarzda maksimum bo'ladi. Xo'p, endi maksimumni ko'ringlar, buzibdimi yoki yo'q. Maksimummi yo'q. Sweep qilgan bizga tanasi bilan buzib o'tish kerak bo'ladi. Demak, hali bizda mana bu maksimum aktual va bizning minimumimiz aktual. Bu 4 soatlik tashqi struktura, swing struktura. Uning ichida bizda birinchi ichki struktura bo'ladi, keyin noxon struktura. Ya'ni esimizda bor, birinchi noxon struktura yig'ilib ichkini tasdiqlaydi, ichki yig'ilib swing, lekin swing noxonga ham, ibossga ham o'z kuchini o'tkazadi. Xo'p, hozirgi holatda o'zida mana shunga e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu yerda iboss struktura razvorotini qilgan, tak. Mana iboss struktura razvorot qildi. Iboss maksimumi bu yerda turibdi. Xo'p, endi narxni yurg'izamiz. Iboss minimum va swing strukturani minimumi bizda yo'q hali. Bozor mana orqaga qaytdi, sezilarli korreksiya bor. Iboss minimum deb olamiz. 4 soatlik tashqi struktura hali sinmagan. Iboss struktura, iboss ham tanasi bilan sindirish kerak. Vot, iboss struktura sinib o'tdi. Iboss maksimumi, iboss minimumi hali yo'q. Iboss minimum bo'lish uchun kamida noxon struktura razvorot qilish kerak yoki bo'lmasam sezilarli korreksiya berish kerak bo'ladi. Noxon struktura razvorot bor, iboss minimumi deb qo'ya olamiz. Undan tashqari tashqi strukturani ham sindirdi. Tashqi strukturani avtomatik tarzda eng yuqori maksimumga qo'ya olamiz mana. Eng yuqori maksimum. Eng yuqori maksimum va bizda iboss minimumi qanaqada turibdi? Swing struktura minimumi yo'q. iboss ichida diapazon yuribdi. iboss sindirib o'tdi bozor. iboss sindirib o'tdi, ya'ni ichki struktura maksimum bu yoqqa ko'chib o'tadi. Endi narxni yana yurg'izamiz. Bozor chuqur impuls bilan tushib ketdi. Bizda noxon struktura razvorot qildi. Noxon struktura iboss minimumini qo'ya olamiz. Nega? Ko'pchilik mana shu holatda adashadi. Bu yoqda nima vaziyat bo'lgan? Hozir mana 4 soatda o'zida o'tirib M15 da bo'lgan narsani ko'rishimiz mumkin. Qanaqasi? Mana bozor bu yoqda ko'tarilgan, birinchi pastga tushib, keyin ko'tarilib o'zining oldidagi maksimum urdi. Hozir mana 4 soatda noxon strukturani sinishi M15 da iboss yoki swing strukturasi sinishini olib keladi. Bizga ko'rsatib beradi mana. Xuddi shu holat. Birinchi mana minimumni yengilab, ko'rsam mana minimumni yengilab, keyin maksimumni mana bunday yengilagan bozor. Birinchi mana bozor kelib, mana impuls, korreksiya samiti bitta bo'lsa, yana korreksiya impuls qilib, keyin razvorot qilgan. O'sha mana 4 soatda turib M15 ni ko'ryapmiz. Xo'p, 4 soatga qaytadigan bo'lsak, mana o'sha holat birinchi minimumni yengilab, keyin maksimumni yengiladi. Demak, bizda noxon struktura razvorot bor va iboss bor. Xo'p, bu noxon strukturani bunda olib qanday qilamiz? Chizib qo'yamiz bunaqa. Chiziqcha. Xo'p, bozor shu diapazon ichida. Swing struktura minimum tasdiqlash uchun bizga iboss razvorot qilish kerak bo'ladi. Xo'p, narx davom etyapti. Uning ichida mana bunaqa harakat bilan bizda
nokson struktura ichkisida harakat qilyapti. Nokson strukturani atmetga qilishimiz shart emas. Nokson struktura mana sindirdi, nokson struktura mana yana bitta sindirdi. Har bitta joyi qilish shart emas. Iloji boricha noksonni razворотный точкаlarda ishlatgan ma'qul. Noksonni inducementdan farq qiladi. Xo'p, narxni yurg'izamiz. Uje mana bu yerda nokson struktura singan. Bu yoqda ham qanaqa holat bo'lyapti? Birinchi maksimum yangilanib, keyin minimum yangilandi. Mana bu yerda. Shu sababli nokson struktura razворот bor. M15 ga o'tadigan bo'lsak, M15 ga mana xuddi shu holat. Birinchi maksimum yangilandi, keyin minimum turdi, bozor bunday keldi, mana minimumni yangiladi. Ya'ni M15 o'zi swing struktura cho'ch qildi. Tashqi struktura cho'ch qildi, bu 4 soatda nokson strukturani ko'rsatib beradi. Xo'p. Buni ko'rdik mana razворотini. Endi nima bo'ladi? IBOS razворот, nokson razворот qilgan joyda IBOS maksimum bu yoqqa ko'chib o'tadi. Bozor mana shu diapazonning ichida turibdi. Endi hozir bozor impuls bilan davom etyapti. O'sha mana bu bloklardan reaksiya olyapti, unga e'tibor bermaymiz. Hozir nokson struktura razворот qila olsa, biz bayga pozitsiya qaraymiz. Mana bu yerda o'zida ham kichkina nokson strukturalar bor. Bu o'sha bizga ortiqcha unga e'tibor bermaymiz. Hozirgi holatda noksonning maksimumi va noksonning minimumi mana bu yerda turibdi. Bozor shu diapazonning ichida nokson strukturada. Hozir narxini ko'ramiz. Nokson struktura mana razворот qildi. Bu nokson struktura o'sha bayga harakat ko'rsatyapti. Ya'ni impuls tugadi, korreksiya boshlangandan bu yoqda harakat beryapti. Bu yoqdagi mana bu nokson struktura impuls tugadi, korreksiya boshlangandan, mana bu nokson struktura razворoti korreksiya tugadi, impuls boshlangandan xabar beryapti. Endi narxni kuzatamiz. Nima ish qilishini? Buni bo'ldi, IBOS razворот qildi, IBOS razворот qildi, IBOS minimum avtomatik tarzda bu yoqqa ko'chib o'tadi. Noksonda unaqa emas. Noksonda eng yaqin, hozir noksonning minimum eng yaqin korreksiya bergan svechaga ko'chib o'tadi. Nega? Chunki noksonning qoidasini bilamiz. Mana svechalar o'sib maksimum yangilayapti, yangilamadi, yana ko'tarildi. Bizda shu joyga ko'chib o'tadi noksonning maksimumi. IBOS maksimumi yo'q, noksonning minimumi, IBOS maksimumi yo'q. Swing strukturani o'zi tasdiqlasak bo'ladi. Swing strukturani tasdiqlasak bo'ladi. Chunki bizda IBOS sindi. Mana. Bozor bizda shu diapazonning ichida turibdi. Ko'ryapmiz. Mana, bozor shu diapazonning ichida. Endi biz tashqi strukturani kutamiz, impuls, korreksiya, impuls kutishimiz kerak bo'ladi. O'sha ichki struktura, ya'ni tashqi struktura sel, ichki struktura bay bo'lib turibdi. Xo'p, endi narx kuzatamiz. Bo'ldi. Bu nokson struktura razворот qildi, ya'ni impuls tugadi, korreksiya boshlangandan xabar beryapti bizga. Nokson struktura hali razворот qilmadi, qildi deb olishimiz ham mumkin mana bu yerda, lekin e'tibor bermaymiz. Xo'p, mana shu hozir kichkina time frame ga o'tib ko'ramiz. M15 da, chunki yana bir inside bar shakllandi bizda. Xo'p, M15 da swing minimum, hali swing maksimum mana bu yerda turibdi. Da swing minimum yangilandi va nima qiladi bizda? Swing maksimum yo'q ko'chib o'tadi. Bo'ldi, o'sha nokson struktura razворот bor ekan bizda. Demak, bizda o'sha nokson struktura razворот bor. Nokson struktura razворот bor. Demak, endi katta ehtimol bilan korreksiya tugadi, impuls boshlandi deb mana bunaqasi svechani o'ziga yoki shundoq qilib savdoga chiqib ketishimiz mumkin. Qatgacha, slabый maksimumgacha chiqib ketishimiz mumkin bo'ladi. Yo'q, o'sha chiqsak voqili bo'lar ekan, chunki likvidnoslarni yechmagan va mana bu yerdagi asosiy bloklar bor ekan. Mana shundan o'zi harakatni olayotgan ekan bozor. Xo'p, hozir qayerdan savdoga kirishimiz kerak, unga e'tibor beramiz. Glavnisi struktura. Nokson strukturani dalishi davom ettiryapti. Nokson strukturaning maksimumi hozirgi holatda mana bu inside bar svechaga ko'chib o'tadi, chunki o'zida oldingi svechani minimumini yengila olmagan. Bo't, mana bittada uchib ketdi. Bittada uchdi. Xo'p, tanasi bilan buzib o'tdi. IBOS minimum bu yoqqa ko'chib o'tadi. Noksonning minimumi qatga ko'chib o'tadi. Ya'ni IBOS tasdiqlashi noksonning minimumi mana bu yerda turibdi. Yo'q, bozor yana ko'tarildi. Mana inside bariga ko'chib o'tdi noksonning minimumi. Va IBOS maksimumini bizga tasdiqlab berdi bozor. Mana ko'rib turganingizdek, swing struktura borgan sari chuqur korreksiya berib boryapti.
hozir iBoss razvorot qilsa, biz selga qarab pozitsiyani qarashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, narx kuzatamiz. Nokson struktura razvorot qila olmasdan ketdi. Mana bu yerda razvorot yo'q, chunki minimumni yengil olmagan. Razvorot qila olmasdan ketdi. iBoss o'zi razvorot qildi. Bu degani nimadan xabar beradi bizga? Tashqi strukturada korreksiya tugadi, o'sha impuls boshlandi, ya'ni korreksiya tugadi. Impuls boshlangandan xabar beradi. Endi biz sell pozitsiyalarini tashqi swing kuchsiz minimumga qarab olishimiz mumkin bo'ladi. Ungacha iBoss tasdiqlab olishimiz kerak bo'ladi. iBoss bizda mana bu yerda tasdiqlandi. Mana bizning iBossimiz maksimum bo'la oladi. iBossimizning minimumi mana bu yerda, chunki bitta bozor qaytib anaqasini yengiladi. Nokson strukturani yengiladi. Va mana bu yerda yana iBoss tanasi bilan buzib o'tdi minimumga. iBoss maksimum bu yoqqa ko'chib o'tadi. Narx yurg'izamiz. Mana bu yerda o'zida kichkinagina nokson struktura razvorot qilindi. iBoss minimum mana bu yerda, o'sha iBoss ham kichkinagina lashib ketyapti. iBoss yana bitta yengilandi. iBoss maksimum avtomatik tarzda bu yoqqa ko'chib o'tadi. Nokson strukturamiz mana bu yerda bo'ladi. Narx yurg'izamiz. Mana bu yerda даже nokson struktura singan, mana bu yerda nokson struktura singan. iBoss minimum bu yoqqa ko'chib o'tgan. Va bozor mana korreksiya bilan 4 soatlik swing minimum ham oldi. Ya'ni 3 ta time frame birlashtirdi. Nega mana bu yerda o'sha nokson struktura razvorot qilganda hamma hozir xuddi shu M15 ga o'tkazsak, nima holat bo'lgan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bitta time frame o'zida o'tirib, nokson struktura orqali biz ichki anaqalarni ham bemalol ko'ra olishimiz mumkin bo'ladi. Aytaylik, mana bu bizani M15 swingmi yoki nimadir mana bu yerda minimum deb oladigan bo'lsak, maksimumi hali tepada turibdi-da, mana bu yerda swing yoki iBoss deb. M15 o'zida mana maksimum yo'q turibdi. Xo'p, endi qaranglar. Mana bozor tanasi bilan buzib o'tdi, to'g'rimi? Hozir. Buzib o'tgandan keyin biz nima qilamiz? Mana bu yerga ko'chiramiz. Maksimum ko'chirgandan keyin o'sha razvorot bor. Bu bizga o'sha 4 soatlikda nokson strukturani tasdiqlab beradi. Ya'ni bitta time frame o'zida o'tirib, boshqa time frame o'qishni bilishimiz mumkin bo'ladi. Endi umumiy 3 ta time frame birlashtirishga qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda bizning swing strukturamiz bu yoqqa ko'chib o'tadi. Swing struktura maksimum bu yoqqa ko'chib o'tadi. Xo'p, ya'ni nima qoida bo'ldi? Mana bozor har safar tashqi struktura impuls, korreksiya, impuls bo'lyapti. Uning ichida har doim ham impuls korreksiya boshlanishlarida birinchi iBoss razvorot qilishini ko'ryapmiz mana. iBossni mana minimum maksimumni tasdiqlash uchun nokson struktura razvorotini kutyapmiz. Mana o'zi mana bu yerda mana impuls, korreksiya, ya'ni biz o'zi tashqi struktura sell, ichki struktura mana bu yerda impuls korreksiya qilib buy. Ya'ni o'zi mana bu yerda oxirgi marta ichki struktura razvorot qila olgandan keyin bemalol u yerdan sellga tushib ketishimiz mumkin. Keyin shu joyda oladigan bo'lsak, ko'pchilikdan savol tushadi. Tashqi struktura katta time frame da, ichki struktura kichkina time frame da emas, u farqi yo'q. Любой time frame da katta struktura ham, ya'ni swing struktura ham, tashqi ichki struktura ham bo'ladi. Glavnisi 3tasini to'g'ri topishimiz kerak bo'ladi. To'g'ri qisman misol uchun 4 soatda ichki strukturani topayotganimiz, bu bizning M15 da tashqi struktura bo'lishi mumkin. Asosan 4 soat M15, M1, M5 shunaqalarni birlashtirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Hammalarga rahmat. Qo'shimcha savolinglar bo'lsa Discordda kutib qolamiz.